خلقة أكرام ملك. اون برنچه باب تانگ نسیمه دنگیز خواسنه آلوب گلد. بو خوا نمچل حتی شورتک ایده گویا. شرقه قرگن آچق درزه آلده ده رازیه خانم قرآن آقیده. درزه دن دنگیز جوده یقن کرنده. جمرلیاتکن بخر دست اول آل تسکه کرده. Keyin olovlandi. So'ng oftob oltin qosh kabi ko'tarila boshladi. Roziya xonim Shafiqaning muammosini hal etib, bugun Istanbulga uchish niyatida edi. Kecha Shafiqani yig'idan to'solmadi. U na gapirdi, na so'zladi. Faqat siqtadi. U o'z ichidagini bayon etishga bir so'z topmasdi. Yo'q, so'z emas, so'z topsa-da holi yo'q edi zotan. Nadomat, tavba, istig'for, qayta diydor. Taqdir qoshidagi taslimiyat Shafiqani ajib kayfiyatga tutib berdi. Roziya xonim buni yaxshi tushundi. Uni o'z holiga qo'ydi. Fotih Karimnikiga borganlarda xonadan sohibi qaygadir ketibdi. Tezda qaytaman debdi. Ularni Amina ochiq yuz bilan kutib oldi. Bir finjon choy icharkan Roziya xonim vaziyatdan Aminaning xabari bor yo'qligini bilishni istadi. Amina xonim, dedi u, biz kecha ham keldik. Bugun yana uyingizdamiz. Bu sizni ajablantirmayaptimi? Sohibingiz bu xususida gapirdimi? Amina chiroyli ko'zlarini dasturxondan uzmay dedi. Erim gapirmadi. Men ham so'ramadim. Sohibim munosib bilgan gapni aytadi. Munosib bilmasa aytmaydi. Men esa talab qilmayman. Amina shunday deb biroz sukut saqladi. So'ng davom etdi. Biroq erimning ilk zavjasi Shafiqa xonim tashrif buyurganini juda yaxshi bilaman. Roziya xonim ham ajablandi, ham xotirjam tortdi. Ajablanishi ehtiromdan, xotirjamligi shukrdan iborat edi. Shafiqaning esa ichi kuydi, negadir qizarib ketdi. Yuzdagi parda buni oshkor etmadi, berkitdi. Erim uylansa, monelik qilolmayman. Bu uning haqqi, dedi Amina. Garchi u mardona so'zlasa-da, sasida bir alam jizirladiki, sezmaslik mumkin emasdi. Shafiqa yuzidagi pardani ko'tardi. Chehrasining go'zalligi uyni yoritdi go'yo. U ikki qo'li bilan Aminaning qo'llaridan tutdi. Amina, men Shafiqaman, dedi dona-dona qilib. Robbim erimga sizdek solihani nasib etganidan behad shodman. Men ham o'zimni Alloh yo'lida Fotih Karim va bolalarim xizmatiga bag'ishlamoq uchun keldim. Biz ayollar rashk va makrdan zinhor xoli emasmiz. Allohdan qo'rqishgina bizni rashk va makr azobidan ozod etadi. Fotih Karim nikohiga o'tar ekanman. Amina, sizni singlim kabi ko'rishga ahd beraman. Sizga hargiz yomonlik tilamasman. Balki haqqingizga duo qilgayman. Shafiqa xonim, bizning yurtda erlarning ikki ayolga uylanishi g'ayritabiiy hol emas-ku, deb kuldi Amina. Kundoshlar o'rtasidagi janjallar naqadar tabiiy bo'lsa, ularning o'zaro sabrli bo'lishlari shu qadar majburiy. Allohim bergan ruxsat bo'lmasa edi, erini baham ko'radigan muslima yer yuzida topilmasdi. Vallohu a'lam. Sizning farzandlaringiz mening farzandlarimdir. Ular sizning yo'qligingizni sezmasliklariga intildim. Robbimiz rizoligi yo'lida ularga mehr ko'rsatishimdan norizo bo'lmaysiz deb inonaman. Bolalarimga rahm etganingiz kabi Allohim hamisha sizga rahmat va mag'firat ravo ko'rsin. Duo qildi Shafiqa ko'zida yosh yiltirib. O'g'illarimni ko'rsam bo'ladimi? Shafiqa hikoyasini deyarli yakunladi. Erimga ikkinchi xotin o'laroq nikohlandim, dedi u tinglovchilarga boqib. Bu voqealarga ham 10 yildan oshdi. O'g'illarim 15-16 ga to'ldi. Robbim menga ham, Aminaga ham yana farzandlar ato etdi. Xulosa qilib aytmoqchiman. Goho din muhiti insonga yetarli emas. Odam bolasi xatolari ortidan aniq haqiqatlarni kashf etmasa, qalban taskin topmas ekan. Hayratlanarli, o'rnidan turib ketdi Anna. Men zinhor aqlimga sig'dira olmaydigan bir voqea. Hikoyangiz
ertak singari jozibador. Agar o'z og'zingizdan buni tinglamasam edi, hech ishona olmasdim. Fikrimcha ayol tabiati yer yuzining hech bir iqlimida o'zgarmaydi. Islomda bo'lishi yoki bo'lmasligidan qat'iy nazar ayol avvalo ona. Uning fitratidagi onalik tuyg'usi buyuk inom. So'ng u sadoqatli va muhabbatga tashna xilqat. Qizig'i shundaki, ayolga muhabbatning ziyodasi malol keladi. Ozi esa yetmaydi. Ayol o'zini tushunishdan zaif bo'lgan yaratiq. Shafiqa xonim, siz bolalaringizni da faromush ettingiz. Qalbingizda uyg'ongan g'ayritabiiy qudrat esa sizni tarbiyaladi, deb o'ylayman. Anna taassurotlarini izhor etib tugata olmasdi, biroq uning rejasi bo'yicha yana boshqa muslimalarni tinglash kerak edi. Men bolalikda din tarbiyasini olganman, deb so'z boshladi navbatdagi suhbatdosh. U o'rta yoshli muslima edi. Ovozidan chort kesarligi birdan sezildi. Harakatlari ham dadil edi. Ota-onam qo'ygan ism Angelina. Islomni qabul etganimda o'zimni Mubina deb atadim. Anna, siz juda yoshsiz. Mening yoshligimni yodimga soldingiz. Men Avstriyada nemis muhojiri oilasida tug'ildim. Otam vino sotardi. Onam unga ko'makdosh edi. Akalarim, ukalarim ham mehnatkash, urushqoq edilar. Oilada yagona qiz edim. Ikkinchi jahon urushida yetim qolgan ota-onam turmush qurib, tirikchilik kelinchida Avstriyaga kelib qolishgan. Ota-onam muhojirlar mavzesidagi xaroba kulbaga bir amallab joylashgan. Ochlik, kambag'allik kuchli edi. Yevropa o'sha paytlar ham aksar qit'alarda jannatdek ko'ringan. Biroq asl hayotning kinofilm va teleko'rsatuvlardan farqli jihatlari juda ko'p. Haqiqatan, Yevropada odamlarning erkin va farovon hayoti uchun kurashgan qahramonlar ko'p. Bu qahramonlar avvalo g'oya egalaridir. Ularning g'oyalari xalqlarni oyoqqa turg'izgan, hurriyati, naslining kelajagi, daxlsiz hayoti uchun kurashga otlantirgan. Biz yevropaliklar uchun o'tgan asrning o'rtalarida inson qadr-qimmati birlamchi masala bo'lgan. Inson qadri oldida biz kurashdan ham, o'limdan ham qo'rqmaganmiz. Har birimiz avvalo o'z erkimiz yo'lida qat'iy edik. Jinoyatchilar ham ko'p edi. Poraxo'rlik ham, qiynoqlar ham. Biz jinoyatdan xabar topsak, ko'chaga chiqardik-da politsiyadan ishlashni talab etardik. Hukumat bizni aldasa, yana ko'chaga chiqib, boshqa rahbar kelishini talab qilardik. Hayot shunday edi. Ong, tafakkur shunday edi. Qo'shnimga bo'layotgan zulm ertaga mening boshimga kelishi aniq bo'lgani uchun uni himoya qilganman. Menga bo'layotgan zulm avlodimga bo'lishini tushunganim uchun kurashdan hayiqmaganman. Bizning yoshligimizda ongimizga singdirilgan g'oya shu edi. Biz kabi muhojirlar yashaydigan mavzelar aslo xavfsiz bo'lmagan. Ko'cha bezorilari izg'ib yurishardi. Biroq ular ham insofsiz emasdilar. Qashshoq va begunohlarga tegmasdilar. Gazeta jurnallar, kino va teatrlar, kitoblar bizga ana shu g'oyani singdirdi. Bu g'oya shunchaki nazariya emas, hayot edi. Bizning turmush tarzimiz edi. Haqqimizni birovga bermaslik uchun o'lib tirilganmiz. Har qanday so'zimizni ochiq aytishdan cho'chimadik. Xullas, otam keksa fransuz vinochiga shogird tushgan. Fransiyani Gitler boshliq nemislar bosib oldi. Lekin ayb nemislarda emas, Gitlerda, der ekan u fransuz. Biz birinchi jahon urushida bu yerga kelganmiz, lekin men qalban fransiyalikman. Sharl de Gol fashistlarga qarshi partizan urushi qilganda bormoqchi edim. O'zlarishni mensiz ham amallashdi azamatlar. Vinochi deganim vino ishlab chiqarmaydi. Vino savdosi bu. Yevropada fransuz vinolari mashhur. Bandargohga kemalar Fransiyadan vino keltirishadi. Otam ustozi bilan birga olib kelgan. Savdosiga hamisha yordam bergan. Keksa vinochi uni hech qachon quruq qo'ymagan, yaxshi to'lagan. Shuning uchun ham ota-onam qisqa yillarda kulbalarni shinam uyga aylantirishgan. Akalarim, men, ukalarim hammamiz ketma-ket tug'ildik. U paytlarda ayollar oilani, farzandni, erni muqaddas bo'lgan, hayot mazmuni sanagan.
tug'ishdan qochmagan. Hozir esa vaziyat juda boshqacha. Men bugun hayotimizga qarab begona dunyoga tushgandek his etaman o'zimni. Biz tug'ilib ulg'aygan muhit o'zgacha edi. To'g'ri, mehnatdan boshimiz chiqmasdi, biroq dam ham olardik. Dalalarga borardik, sohillarni aylanardik. G'amgin va mamnun kunlarni o'tkazdik. Bizning oilada din qoidalari zaif edi. Otam deyarli cho'qinmasdi. Demak, cherkovga borishni tasavvur etish qiyin. Onam esa buvisidan qolgan Injilni ba'zida o'qirdi. Ikonalarga qarab cho'qinardi. Bizga ham Iso haqida, Maryam haqida, avliyolar haqida rivoyatlar aytib berardi. Biz ham qiziqib tinglardik. Shunday bo'lsa-da bizdan ibodat talab qilganini eslay olmayman. Muammolarimizni Xudoning ishtiroksiz hal qilishga o'rgangandik. Bo'ynimizdagi xoch qalbimizdagi bu e'tiqod bilan bog'liq emasdi. Aqlimizni tanib, oiladagi har bir farzandning hayot haqidagi aniq tasavvuri shakllandi. Bu tasavvurda Xudoni ko'rmasdik. Xudo biz uchun qayg'uli kunlarimizda tasalli beruvchi zot edi xolos. Uning zimmasiga boshqa vazifa yuklamagandik. O'rta asrlar katolik cherkovi istiboti, inkvizitsiya kirdikorlari hamda indulgensiya tijorati haqida tarix bizning ongimizda g'alati bir tushuncha uyg'otgan edi. Unga ko'ra Xudoning qonunlari insonlar hayotida unchalik qat'iy emas emish. Agar u qat'iy tus olsa, demak, unga odam bolasidan kimningdir manfaati aralashgani aniq emish. Shunday ekan, biz o'z xohishlarimizga nazar solaylik der edik. Basharti kimningdir tabiatida xudojoylik oshib toshib ketayotgan bo'lsa, marhamat, cherkovga borsin. Monastirda yashasin, Injil yodlasin. Rohiblikni tanlab, avliyo ota kasbini o'zlashtirsin. Har qalay avliyo otalarga ham jamiyatning ba'zi qatlamlarida ehtiyoj katta bo'ladi. Men adabiyotga, san'atga qiziqib qoldim. Roman o'qishga mukkasidan ketdim. Bizning davrimizda maksimalist yoshlar orasida Kafka, Kamyu, Hemingway, Faulkner, Markes kabilar urf edi. Ruslardan Dostoyevskiyni ham suyib o'qiganman. Yevropada yozuvchilar o'sha paytda ham ko'p edi. Amerikada ham minglab qalamkashlar topilardi. Voqea bayonidan iborat romanlarning adadi ko'rinmasdi. Ommaning katta qismi voqeiy romanlarni, detektivni sevardi. Sentimental, surrealist va modern asarlarni esa olifta yoshlar yaxshi ko'rishardi. Men ham o'shalar safida edim. Zaltsburg universitetida o'qishni istashimni aytgandim. Ota-onam bajonidil qo'llab-quvvatlashdi. Falsafa yo'nalishida o'qiy boshladim. Bakalavr darajasini oldim. Keyin magistr diplomiga ega chiqish istagi paydo bo'ldi. Tahsilni davom ettirdim. Yoshim 30 ga kirganida onam "Yigiting bormi?" deb so'radi. Men hayron bo'lib "Yo'q" dedim. O'shanda onam turmush qurishimni istayotganini ilk dafa sezdim. Magistrlik ishim Yunon miflari va falsafa mavzusida bo'ldi. Mif, din va falsafa orasidagi bog'lanishni tadqiq etdim. Inson ongida erk, ruhning anglamsizligi. Bunda mifning yagona yechimligini tushuntirishga intildim. Endi olim sifatida talabalarga ma'ruza o'qishim uchun doktor darajasi zarur edi. Negadir buni istamadim. To'satdan universitet hayotidan chiqib ketishni istab qoldim. Qiziqarli, yer yuzining hamma burchaklariga eltadigan, turfa el va elatlar hayotini tanishtiradigan kasb izlay boshladim. Bu istagim o'zimga ma'lum edi xolos. Zerikishimni bartaraf etish uchun yigitlar bilan tanishdim. Ko'pincha sigaret chekdim, vino, viski ichdim, klublarda ko'ngil yozdim. Biroq turmush qurish rejamda yo'q edi. Bu vaqt orasida bir tanishim ilmiy filmlar suratga oladigan kompaniyada bo'sh ish o'rni borligini aytdi. Ssenariy naviz kerak ekan. Rezyume topshirdim. Suhbatga chaqirishdi, ishga kirdim. Ishxonam uyimdan uzoqda, Germaniyada edi. Ota-onam bilan xayrlashib Berlinga yo'l oldim. Bu yoshimda ham men qayg'usiz edim. Hayotda meni Xudo haqida o'ylashga majburlaydigan bir voqeaga duch kelmagan edim. Birinchi ishim Bolqonda boshlanadigan bo'ldi. Bolqon tarixda uzoq yillar turk fotihlari qo'l ostida bo'lgan. Bu yurtlarga turklar majburan islom dinini singdirganlar degan fikrda edim.
Biz suratga oladigan film serblarning turklarga qarshi ayovsiz kurashlariga bag'ishlanishi lozim edi. Men yo'l-yo'lakay tarixchi olimlar, arxeologlar bilan ko'p suhbatlashdim. Ilmiy hujjatli filmning ssenariy g'oyasini miyamda pishitib, sinopsis qoralashga kirishdim. Sarayevoga joylashdik. Aytishlaricha shu shahardagi arxeologik yodgorliklar bizning bosh obyektimiz. Tasvirlar, dalillar shu yerdan yig'iladi. Mahalliy xalq bilan, mutaxassislar bilan suhbat qilinadi. Men ishga shong'idim. Sarayevo juda go'zal shahar ekan, havosi yoqdi. Odamlari kamsuqum. Yevropaning boshqa shaharlari aholisidan keskin farqli edi. Masalan, g'arbiy va janubiy Yevropada erkinlik qonunga aylangan. Shahar ko'chalari naqadar go'zal va sokin bo'lmasin, sassiz shovqinni tinglaysan. Ko'rinmas isyonni ko'rasan. Balkon esa mutlaqo boshqa dunyo edi. Musulmonlar ko'p. Hammasi serb. Hayotlaridan mamnun. Menga berilgan faktlarga ko'ra serblarni turklarga qarshi kurashini yoritishim kerak edi. Biroq serblarning turmushida buni sezmadim. Yo'nalishni o'zgartirish kerak, dedim ijodiy guruh majlisida. Taxminan Balkonga islomni kirib kelishi, serb va turk munosabatlari masalalarini asosiy o'ringa chiqarishimiz kerak. Nima uchun? Dedi loyiha rahbari. Men dalillarimni taqdim etdim. Tarix haqiqatini xolis yetkazmoq uchun serb va turk xalqi orasida musulmonlar va g'ayrimusulmonlar o'rtasida ziddiyatni uyg'otadigan jumlalarni qo'llash shart emas. Balki bu kabi so'zlardan qochish zarur dedim. Bahs boshlandi. Kimdir meni rad etdi, kimdir ma'qulladi. Vaqt esa ziq. Bizning maqsadimiz turklarni bosqinchi, islomni esa zulmkor din sifatida ko'rsatish emas-ku, dedim men. Balki tarixiy haqiqatni xolis yoritish. Ya'ni turklar Balqonga nima uchun, qanday kirib keldi, oqibati qanday kechdi degan savolga zamon nigohi bilan boqib, atroflicha javob berish bosh maqsadimiz-ku. Fikrlarim qiyinchilik bilan bo'lsa-da qabul etildi. Men taklif etgan yo'nalish bo'yicha tasvirga olish ishlari boshlandi. O'shanda ilk bor islom dini bilan uchrashdim. Balqon musulmonlari hayoti menga jozibali, yorug' ko'rindi. Muslimalarning soddaligi ajoyib edi. Ular men kabi miflar haqida bosh qotirmasdi. Falsafaning ming bir qoidasi haqida o'ylamasdilar. Besh mahal ibodatlarini ado etib, er va farzandlarga g'amxo'rlik bilan mashg'ul edilar. Birgina erga itoat etishadi. Er ham ayolini himoyalaydi. Menga bu juda ajib tuyuldi. O'zimning almashib turadigan yigitlarim, ichkilik hamda tamaki ila o'tayotgan hayotim ko'z oldimda g'ariblashdi go'yo. Keyin esimni yig'ib olib, bu holatimni o'ta emotsionallik deb baholadim. Ezoterikaga berilish yaxshi emas dedim. Keyin o'zingni baxtiyor sezish uchun ezoterikaning nimasi yomon dedim. Suratga olish davomida bir serb oilasi bilan yaqindan tanishdim. Ular chinakam musulmon edilar. Oila butkul islomiy urf-odatlar asosida yashar edi. Bu oila meni mehmonga chaqirdi. Hovli baland devor bilan o'ralgan. Baland va naqshinkor eshigi sharqona san'atdan darak beradi. Ichkari kirdim. Meni xonadon bekasi kutib oldi. Boshida pushti ro'mol, yuzi kulib turgan bu ayolning sehriga bir lahzada maftun bo'ldim. Uning nemischa lahjasi ham yoqimli edi. Kelganimdan juda xursand edi. Keling, deb hovliga yo'l boshladi. Baland devor ichida jannatni ko'rdim go'yo. O'rtada favvora. Otilgan suv 7 qirrali ixcham hovuzni to'ldiradi. Har qirraning uchidan suv oqib chiqib, gullar, turli ekin va o'simliklarning jo'yaklari bo'ylab yuguradi. Hovliga kirishda o'ng tomonda ayvon. Ayvonning chegarasiga nafis ziynatlangan to'siq o'rnatilgan. Ayvondan qandaydir xonaga kiriladi. Hovli ichi gulxona, sariq, qizil, alvon, pushti, zarg'aldoq, siyoh rang, oq, moviy gullar saf tortib, yengil shabada qo'lida titraydi. Favvoraga olib boradigan marmar yo'lak tushgan. Oy bekasi meni shu yo'lakdan boshladi. Gullar mavju ustida rangorang kapalaklar qanot qoqadi. Asalarilar uchadi. Gulzor ichiga uzoq-uzoq masofada olcha ekilgan. Chetlariga esa bir xil bo'lib anorlar qad rostlagan.
Bu manzarani ko'rib, qadim Qurduba xalifaligi haqida esladim. Bu Andalusiyadir. Andalusiya musulmonlari ziroat, bog'dorchilikda o'z davrida butun Yevropani lol qoldirgan. Qur'onni o'qigan rohiblar Andalusiya bosqinidan so'ng borib u yerdan bog'larni ko'rishgan, tillarini tishlashgan. Musulmonlar Qur'ondagi jannat loyihasi asosida uy qurib yashashgan ekan. Biz qachon ularga yetib olamiz deyishgan ichlari kuyib. Men kirganim xonadonda o'zimni aynan qadim Andalusiya o'lkasiga tushgandek his etdim. U paytlarda Qur'onni o'qib chiqmagandim. Agar o'qigan bo'lganimda, xuddi o'sha rohiblar kabi bu xonadonni jannatning loyihasi bilan yer yuzida bunyod etilgan uy deb atagan bo'lardim, shubhasiz. Favvoraning ortida to'rtta naqshinkor ustun ko'tarib turgan ayvonni ko'rdim. Ayvon yerdan bel bo'yi ko'tarilgan. O'rtada oyoqlari kalta Osiyo stoli. Uni ba'zi xalqlar xontaxta deb atasharkan. Ayvonning girdi guldor naqshli to'siq. Shu to'siqlarga alvon rangli bolishlar suyalgan. Ayvon to'rida esa yoshi ulug' Nurani, keng libosli, boshidagi ro'moli uzorlarga qadar o'ralgan ayol tasbih o'qirib o'tirardi. Sezdimki, xonadonning ulug'i shu ayol. "Onajon, mehmonimiz keldi," dedi uy bekasi. Yoshi ulug' ayol boshini ko'tarib qaradi-da, jilmaydi. "Qandoq yaxshi, olib kel yonimga," dedi mehribonlik bilan. Ulardagi ehtirom, mulozamat va lutf qarshisida o'zimni hayotimda ilk marta ancha beo'xshov, ochig'i qo'pol va dag'al his etdim. "Bu bir shakl," dedim o'zimga o'zim. "Mohiyatga boqish lozim. Bunday go'zal muomala go'zal bir ichki dunyoning mevasimi yo'qmi?" Ochig'i o'sha gumonlarim uchun bugun uyalaman. O'n birinchi bob tugadi.